Yurib boraman. Xorazmga ketmasdan. Ha, ketyapsanmi? Qarang, kiyintirmay turing, ayol. Ustoz, bu gulchi suv solmasangiz ham turaverar ekan. Suv solishga vaqtingiz bo'lmaydi baribir. Trenddagi gul ekan bu. Bir xil trendga. O'zim ham зеленый bo'lib ketdim, gulga emas. Bu hamchi mana shu yerda yonimda turishi kerak o'zi aslida. Man buni oz bo'lsa. Mani eslaysiz? Men Gulmira. Mana sizlar yaxshi. Ne qaltiryapsan? Kecha chiqib ketdim, taksiga chiqdim. Qo'ying, opadim yo'qmi? Yo'q. Kelyapti, yig'layapman прям. Ketyapman, yig'layapman. Wow. Mashalloh. Man taqib qo'y endi. Yoqmasa Hurriyat opadan. Brilliant. Topganlaringga baraka bersin. Ustoz, Allohim rozi bo'lsin. Oilamay anaqadan ketdi deb, bu narsa qizda kursni tugatmasimdan oldin прибыль ga chiqqan summamdan. O'zing mana shu kursda o'qiyotganingda ishlab topgan pulingdan. Ololmayapman. Navbat.